Assalomu alaykum, Separator Master obunachilari. Bugun 15 avgust 2026 yildagi separator narxlarini обзор ini ko'rsataman. Xo'p, bu separatorlarimiz mana juda ham katta assortimentda, оптом chisi, mana juda ham ko'p выбор larimiz bor. Sizlarga ogoh bo'lishda, foydali bo'lishini tavsiya qilgan holatda separatorlar tavsiya qilaman. Hozirgi kunda Sich 118 qozoni 12 litrli, soatiga 100 litr sut chiqaradigan separatorimizni mana ichidan komplektatsiyalari, воронка si, rezinkasi chiqadi. Mana shu, eslatib o'taman, mana shu 200 ming so'mdan oshiq turadi. Mabodo siz separatoringizdan chiqmasa, o'zlari nimadir qilib qo'yishgan bo'ladi. Lekin bu заводской ichida qo'shib beriladi. Xo'p, коробка si Sich 118 bo'ladi. Yaqinda Hotsun brendiga o'tyapti Sich separatorlar. Agar mabodo Sich topolmasangiz, Hotsunda olsangiz ham mana shunaqangi ish beraveradi. Haqiqiy original separator bo'ladi. Bularni yana bitta Brussi degan turi bor, u haqiqiy umuman yaxshi emas. Qaymoqlarni suyuq chiqarib yuboradi. 10 tadan 5 tasi брак hisoblanadi. Xullas, bizga shikoyat bilan kelishgan mana separator mahsuloti, mana shu Brussi degan model qaymoq suyuq chiqarib, tagidan sut oqib ketyapti ekan. Mana o'sha Brussidan yana bitta отказ bo'libdi, qaymoqdan suyuq chiqarib yuboryapti ekan. Bu separatorlarimiz 2 million 300 ming so'm sotilyapti. Bunga qaytarib o'taman, soatiga 100 litr sut chiqaradi. Kamida 50 litr sutingiz bo'lishi kerak bunga. Bu katta separator, ya'ni Isuzu avtobus, bu katta separator. Endi hozirgi kunda eng top darajada bo'lib turgan separatorimiz Penza emas, Salyut qozoni 5 litrli российский separatorimiz, haqiqiy original separatorimiz 1 million 350 ming so'm original separatorimiz. 1 yil garantiyasi bo'ladi. Ichida rezinka, воронка и qo'shimcha narsalar qo'shib beriladi. Behijolat zo'r ishlatadi. 12 litr sutdan 1 litr qaymoq ajratadi. Xuddi shuni ручной Penza emas separatorda, ручной separator original Rossiyadan birga bir kelgan, mana коробка lari, hamma yo'g'i original. Bu separatorimiz 1 million 300 ming so'm, 1 yil garantiya, bu ham 12 litr sutdan 1 litr qaymoq ajratadi. Xuddi shuni mana Xitoy varianti, buni bunday ko'rsalaring o'zi juda rasvo, mana yaltirlab baraban bo'ladi. И mana bu yerda PM yozuvi bo'ladi. Mana yerda Rossiya, Made in Rossiya degan yozuv yo'q bo'ladi. Российский separatorda mana ko'rinyap turgan bo'lsa, Made in Rossiya degan yozuv bo'ladi originalida. Mana поддон lari o'zi chiqmaydi, mana original separator. Ichida mana buni ham yog'i, rezinkasi qo'shib beriladi. Балансировка lari tayyor bo'ladi. Mana чёткий bo'ladi, mana barabanlari original. Xo'p, endi Sura Iskifska 89-yilda ishlab chiqarilgan original российский separatorimiz. Mana yillarini ham ko'rsangiz bo'ladi. 89-yil original, baquvvat, tagidan qotadigan separatorimiz 800 ming so'm baholanyapti. 1 yil garantiya. Eslatib o'taman, bu separatorlarni sotib olsangiz, доставка si shahar markazigacha bepul bo'ladi. Mana shu original separatorlarimiz bo'ladi. Коробка lari, упаковка lari hamma yo'q joy-joyida. Endi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan separatorimiz, bu ham haqiqiy mana shu originallardan birga bir ko'chirilgan holatda qilingan. Buni narxi 700 ming so'm baholanyapti. Eslatib o'taman, barabanlari российский bo'ladi, buni original bo'ladi. Faqat tagi qismlari, bunolari O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bunga ham 1 yil garantiya, 12 litr sutdan 1 litr qaymoq ajratadi. Farqi коробка si bo'lmasligi mumkin. Mana bu ham juda ham komplektatsiyasi, ichlari temirli, original bo'ladi bu ham. Faqat O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Endi eslatib o'taman, mana shu elektr separatorimiz 1 million 350 ming bo'lsa, xuddi shuni mana tomog'ida жабра si bori 850 ming so'm. Mabodo sizga 1 million so'mga Rossiya deb sotishsa, bu Xitoyniki. Bu haqiqiy original bunaqa Penza emas коробка da bo'ladi. To'g'ri, bu Xitoy separatorda ham shu коробка sini копировка qilib to'g'irlashgan. Sizlarga qanaqa separator mayda chuyda запчасть lari kerak bo'lsa, behijolat Separator Masterga obuna bo'lib, hamma запчасть lari bor. Tonnali separatorlarga шестерня deysizlarmi, mayda chuyda запчасть lar deysizlarmi, kranlari deysizmi, yog'i deysizmi, mana eski бугуруслон larni запчасть lari deysizmi, kurtsanga запчасть deysizmi, hamma narsa bor. O'zimiz ustamiz. Judayam katta assortimentda separatorlarimiz bor. Sizlarni mana shu Qo'qon shahar Yangi bozordagi joyimizda kutib qolamiz. Behijolat kelsalaring, har qanday turdagi separatorlarni qilib beramiz behijolat, 1 yil garantiyasi bilan.